Yangi ochilgan tilla do'konlardan yana bittasiga kelganmiz. Bu safar 3-marta kelishimiz bu do'konlarga. Oldingi safar shu do'konga ishimizdan qilib berganmiz. Shu do'kon egalari ishimiz yoqqani uchun ro'parasida yana bitta do'koni bor ekan. Shu do'konga ham qilib berishimizni so'radi. Ko'rishinglar mumkin. Eni 223, bo'yi 250 joyiga kirishda o'ng qo'l tomonga qilib berdik. Kimga shunaqa oyna xizmatlarimiz kerak bo'lsa, nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqinglar. 龙马月潮汐，驮着唐三藏，跟着仨徒弟，西天。